Endi kesuvchilar va urumalar hosil qilgan burchaklarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Mana aylana tasvirlangan. Aylanaga ikkita tashqari aylana tashqarisidagi nuqtadan ikkita kesuvchi o'tkazilgan. Mana bu yoy 130 gradusga teng, bu yoy 50 gradusga teng. Kesuvchilar orasidagi burchakni toping. Va bu yerda asosiy qoida kesuvchilar orasidagi burchak shu burchak ichidagi yoylar ayirmasini yarmiga teng. Ya'ni 130 gradus minus 50 gradus taqsim 2 ga teng. X teng 130 gradus minus 50 gradus taqsim 2. Mana shu asosiy qoida. 130 gradusdan 50 gradusni ayirsak 80 gradus taqsim 2 teng 40 gradus. Demak, x burchak 40 gradusga teng ekan. İkinci mesela, aylana taşkarısındaki noktadan iki de kesuvchi o'tkazilgan. Kesişken noktaları, mana bu iki de kesişken noktadan tutaştırılgan. Kesişken noktaları, bu burçak 20 gradusga teng ekan. 20 gradusga teng ekan. Mana bu x burçakını toping. Hop, x burçakını topamiz. Masalani ichiga o'tamiz. Mana bu yoy 116 ga teng ekanligi berilgan. 116 gradus. X'ni topish uchun mana bu yoydan mana bu yoyni ayirib 2 ga bo'lishimiz kerak. Lekin bu yoy berilmagan. Buni topsak bo'ladimi? Ha, topsak bo'ladi. Mana bu burchak yordamida topsak bo'ladi. Bu ichki chizilgan burchak bo'ladi. 20 gradus bo'lsa, u holda mana bu yoy undan 2 marta katta bo'ladi. Demak, 20 gradus bo'lsa, bu yoy 40 gradus bo'ladi. Ana endi X'ni topishimiz mumkin. Mana bu ikkita yoyni bilgan holda X teng 116 gradus minus 40 gradus taqsim 2. 116'ni 2 ga bo'lsak 58 gradus, 40'ni 2 ga bo'lsak 20 gradus. Mana teng. 58'dan 20 gradusni ayirsak 38 gradus ekani kelib chiqadi. Demak, kesuvchilar orasidagi burchak x 38 gradusga teng ekan. Üçüncü masala gibi otağımız. Yine aylana taşkarısı noktadan iki de kesuvchi o'tkazilgan. Mana kesuvchilar noktalarda kesib o'tyapti aylanani. Mana bu noktalarni tutaştırsak u aylana markazi orqali o'tarkan. Yani mana bu kesme diametri bo'larkan. Kesuvchilar orasidagi burchak 50 gradus berilgan. Mana bu yoyni toping. X bilan belgilangan yoyni toping. Va masalani ichiga o'tamiz. Xo'p, mana bu kesma diametr bo'lganligi sababli u aylanani teng 2 ga bo'ladi. Ya'ni mana bu yoy 180 gradus bo'ladi. Endi 180 gradus ekan. Endi mana shu yoyni va X yoyini va 50 gradus burchakni bulardan foydalanib bitta tenglik yozamiz. X teng 50 gradus teng aniqrog'i. Ya'ni bu ikkita yoyni ayirmasini yarmi 50 gradusga teng. 180 gradus minus x taqsim 2 teng 50 gradus. Demak, shu kesuvchilar hosil qilgan yoylar ayirmasini yarmi bu burchakka teng. 2 ga ko'paytirsak 100 bo'ladi. Demak, 180 gradus minus x teng 100 gradus. Yerdan x'ni topamiz. X teng 80 gradus. Shunday qilib x yoy 80 gradusga teng ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Bu yerda ham aylana tashqarisidagi nuqtadan ikkita kesuvchi o'tkazilgan. Hosil bo'lgan burchak ichidagi yoylarni biri 45 gradusga teng. Mana bu yerda hosil bo'lgan mana bu yoy 90 gradus, bu yoy 100 gradus. Kesuvchilar orasidagi x burchagini toping. Masalani yechamiz. Endi masalani yechishga o'tamiz. Xo'p, demak mana bu yerda aylanani 3 ta yoyi berilgan ekan. 90 gradus, 45 gradus va 100 gradus. U holda biz mana bu 4-chi yoyini ham topishimiz mumkin. Uni y bilan belgilaylik. Barcha yoylarning yig'indisi 360 gradusga teng. Ya'ni y qo'shuv 90 gradus,
koşu 45 gradus koşu 100 gradus teng 360 gradus. Bir yerden biz x'ni y'ni topishimiz mümkün. Hop 100 ni o'tkazadigan bo'lsak bu yerda 260 gradus qoladi. 260 gradusdan 90 gradusni ayirsak 90 gradusni ham o'tkazadigan bo'lsak hop 6 170 gradus qoladi. 170 gradusdan 45 gradusni ayiramiz. 5 gradus 2 125 gradus. Demek y 125 gradusga teng ekan. Y'ni topdik. Endi x'ni topish uchun y minus 45 taqsim 2 deb topamiz. X teng y minus 45 gradus taqsim 2. Ya'ni shu burchak ichida yoylar ayirmasini yarmiga teng. Bu burchak y 125 gradus edi. Minus 45 gradus taqsim 2. Va 125 dan 45 ni ayiradigan bo'lsak 80 gradus qoladi. Taqsim 2 bu ham teng 40 gradus. Shunday qilib javob kesishuvchilar orasidagi burchak x 40 gradusga teng.